ay o'sha ya ayyuhalladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Mana mukofot la'allakum tattaqun mukofotni olmaydi. Kimdir bir oy o'zini ushlab, tiyib, harakat qilib, to'g'ri tarbiyalab, yomon gaplarni gapirmagan, toatda bo'lgan holda o'tkazadi, ibodat toatda, oxirida Alloh rozi bo'ladi va undan keyin Alloh uni haq yo'lga sobit qilib, amallar, yaxshi amallarni oson qildirib, yengil qildirib qo'yadi. Alloh shuni xohlaydi. At-taqvo olishingizni. Ammo faqatgina yeb ichni o'zini tiyib, gunohlarni o'zini tiymasa, Alloh bu ro'zani xohlamaydi. Alloh bunaqa ro'za ijro qilmagan. Alloh bunaqa ro'zadan rozi bo'lmaydi. Shu qasd. Ya'ni bu falaysa lil hajati fi an yada sitam va siya sharaba. Ay Alloh hojati yo'q. Uni ovqatidan o'zini tiyishligi, ichlikdan o'zini tiyishligi deganda ro'za tutmasin degan emas. Qasd qilinmayapti, lekin qasd qilingan o'sha zikr qilingan narsa. Hadisning dalolati ay inson yoki ro'zador ro'zasini nimaki agar ro'zani ajrini ga salbiy ta'sir qiladigan bo'lsa, ro'zani ajrini kamaytiradigan bo'lsa, o'shandan o'zini tiyishligi, o'sha narsadan uzoq bo'lishligi talab qilinadi. Shu hadis dalolati. Balkim yaxshi axloqlanish, yomon narsalardan uzoqlashish undan talab qiladi. Bu narsalar, ya'ni bir odam aytish mumkin, faqat Ramazon oyidanmi? Yo'q, bu umumiy holda. Lekin Ramazon oyida mana bu narsalar yomonligi yana yomonlik bo'ladi. Battar yomon bo'ladi. Fa illo yolg'on gapirish faqat Ramazonga xos bu. Balkim inson umri yolg'on gapirish mumkin emas. Yomon g'iybat qilishlik, yolg'on guvoh berishlik, lekin mana bu paytda yomonligi ortadi, ziyoda bo'ladi. Shunga inson nimaki agar ajrini, ro'zasini, ajrini kamaytiradigan bo'lsa, undan uzoqlashish kerak. Yana qaytarib aytaman, ro'za kimdir, hamma emas. Alloh tavfiq bergan banda subhan bir oy, bu mavsum bu. Bu sezon bu. Bir oy asnosida toatda, ibodatda vaqtni o'tkazadi. Xosatan mana bu tunlar, Ramazon tunlari va kunlari ham bular eng qimmat vaqt hisoblanadi. Va buni ma'siyatda o'tkazishlik albatta bu narsani tushunmagan, bu narsani qadri yetmagan inson qiladi.